eliqala tumanida ham butun respublikamiz bo'ylab o'tkazilayotgan yoshlar oyligi doirasida yoshlar festivali yuqori saviyada o'tkazilmoqda yangi o'zbekiston yoshlari birlashaylik shiori ostida o'tkazilayotgan yoshlar festivali tumandagi markaziy o'yingohda tuman hokimi sedamas sedaniyevich avesov boshchiligida sog'lom hayot sari 5000 qadam yurish bilan erta tongdan boshlandi tuman hokimi va tegishli tashkilot vakillari hamda tumandagi yoshlar erta tongda markaziy o'yingohda 5000 qadam yurishdi jamiyatda sog'lom turmush tarzini shakllantirish kasalliklarning oldini olish aholi keng qatlamlarini ayniqsa keksalar va yoshlarni jismoniy tarbiya va sport bilan shug'ullanishga jalb etish ommaviy sportning inson va oila hayotidagi muhim ahamiyatida targ'ib etishda ushbu 5000 qadam yurish marafoni albatta katta ahamiyat kasb etadi ishtirokchilar 5000 qadam yurib bo'lgach birgalikda ertalabki badan tarbiya mashqlarini zo'r ishtiyoq bilan birgalikda bajarishdi ushbu sog'lom hayot sari 5000 qadam yurish yoshlar festivalining boshlanishi va chinakam bayramga aylanishiga sabab bo'la oldi sababi ertalabki yurish marafoni va badan tarbiya mashqlari bajarilib bo'lingach tumanga bir guruh respublikadan biriktirilgan ma'naviyat targ'ibotchilari tashrif buyurdi ularni mas'ullar va yoshlar a'lo kayfiyat bilan kutib olishdi respublikadan biriktirilgan ma'naviyat targ'ibotchilarining bir guruhi tumanda o'tkazilayotgan yoshlar festivali doirasidagi sport musobaqalarini kuzatishdi yangi o'zbekiston yoshlari birlashaylik ishori ostida o'tkazilgan festival doirasida birinchi sonli bolalar sport maktabida sport musobaqalari o'tkazildi unda tumanimizning ko'plab o'smir va voyaga yetgan yoshlari o'rtasida sportning turli yo'nalishlari bo'yicha musobaqalar o'tkazildi xususan sportning stol tennis turi bo'yicha o'tkazilgan musobaqada o'smir yoshidagi va voyaga yetgan o'g'il qizlar faol ishtirok qilishdi sportning kurash turi bo'yicha o'tkazilgan musobaqa musobaqa ham qizg'in kechdi sportchi yoshlar tashrif buyurgan mehmonlarga o'zlarining kuch va g'ayrati shijoatini namoyon qilishdi o'g'il bolalar o'rtasida suzish bo'yicha o'tkazilgan musobaqada ham yoshlarning suvdagi epchilligi chaqqonligini ko'rish mumkin yoshlarimizning sportga bo'lgan ishtiyoqi va shijoatini ko'rgan mehmonlar ularga alohida qarsaklar chalib musobaqalarda o'rin egallagan yoshlarga esdalik sovg'alarini topshirdilar shundan so'ng qala tumani 18 sonli bolalar musiqa va san'at maktabida yoshlar oyligi doirasidagi yangi o'zbekiston yoshlari birlashaylik shori ostida o'tkazilayotgan yoshlar festivali doirasida yoshlar uchun ma'naviy ma'rifiy tadbir tashkil qilindi maktabning tadbirlar zalida tumandagi yoshlar jalb qilingan holda o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbirda tuman hokimi sedamat seidalimovich avezov respublikadan biriktirilgan ma'naviyat targ'ibotchilari mas'ul tashkilot vakillari ishtirok qilishdi tuman hokimi o'z so'zida tumanimizning shijoatli va bilimga chanqoq iste'dodli va sportsevar yoshlar erishayotgan yutuqlarini faxr bilan tilga oldilar bugungi yoshlar festivali yangi iste'dod egalarini ham kashf etayotganini aytib o'tdilar targ'ibot guruhi a'zolari ham o'z so'zlarida eliqala yoshlariga nisbatan ijobiy fikrlar bildirdilar va yoshlarning bu yutuqlari bardavom bo'lishini tiladilar yoshlar ham yaratib berilgan imkoniyat va sharoitlar uchun o'z minnatdorchiligini bildirib o'tishdi ma'naviy ma'rifiy tadbir davomida targ'ibot guruhi a'zolari tomonidan yoshlar uchun ajoyib ko'ngilochar hangomalar hazillar namoyish qilindi barcha yig'ilganlarga bayramona kayfiyat ulashish maqsadida jonli ijroda qoraqalpoq likuy qo'shiqlari shuningdek boshqa raqs sbop taronalar ijro qilinib berildi va barcha yig'ilganlar o'yin kulguga chorlandi saviyoda o'tkazilgan ma'naviy ma'rifiy tadbir yakunida illiqala tumanida yoshlar oyligi doirasida o'tkazilayotgan yoshlar festivalida faol ishtirok qilayotgan yoshlarga va respublika miqyosida o'tkazilib kelinayotgan boshqa tanlov va musobaqalarda faol ishtirok qilib kelayotgan yoshlarga esdalik sovg'alari topshirildi